Alo kayfiyat beg'ubor tabassum garovi. Galaxy ichlarimiz uchun mustahkam himoya. To'g'risini aytsam, so'nggi payt kimga ishonishni ham bilmayapman. O'ylovlar girdobida qoldim. Hatto yuragimga yaqin insonim ham men bilan nimaningdir ilinchida yashayotgandek tuyulyapti. Yaqinlarimning menga bergan ozorini ko'rib yashashdan ko'ra uzoqlarda bo'lishni istadim. Balki men xato qilayotgandirman. Balki noto'g'ri o'ylayotgandirman. Lekin hammasini unutish, ularni kechirishim uchun menga vaqt kerak. Yana shuni aniq bilamanki, har kim qilgan ishi uchun bir kuni albatta javob beradi. Yaratgan barini ko'rib turibdi. Meni o'zi qo'llasin. Buni bo'yi yuguraverib tushlik ham qilmayman. Qornim piyozni posti bo'lib ketdi. Siz ham oling. Yo'q, rahmat, yegim yo'q. Yemayman deganingiz nimasi? Unaqa demang, oling. Yo'q, rahmat, yemayman.
Nechiga kirdingiz? 21-da. Oh. Meni bolalarimdan ham kichkina ekansiz. Sansirab gapirsam maylimi? Ha. Ol. Ol. Qorning ochligi shundoq ko'rinib turibdi. Ranging oqarib ketibdi. Ol. Rahmat. Seni yoshingda katta-katta yeyish kerak. Yo'l bo'lsin. Toshkentga nima ish bilan ketyapsan? Sir bo'lsa aytmay qo'ya qolmaylik. Olg'i, rangingni oqarib ketganini qara. Menimcha sen ham kuchli qilmaganga o'xshaysan. Qo'lingdagi ehtiyot bo'l. Har holda katta shaharga ketyapsan. Begona joyda o'zingga ehtiyot bo'lmasang bo'lmaydi. Tushundingmi? Ol. Katta ketdi. Qorning ochligi shundoq sezilib turibdi. Sen ham kuni bo'yi hech nima yemaganga o'xshaysan. Odam deganim ovqat bilan tirik. Ol. Qaysi bekatga keldik? Alo? Assalomu alaykum, oyijon. Tinchmisizlar? Yo'lga chiqdingizmi? Ha, yo'ldaman, poyezga chiqdim. Opang bilan gaplashdingmi? Yaxshi ekanmi? Siqilmasin. Birga o'tib kelamiz borishim bilan. Xo'p, xo'p. Hozir aytib qo'yaman, oyi. Yaxshi. Men ham borib qolaman. Borishim bilan qo'ng'iroq qilaman. Sog'ligingiz qanday? Dori ichdingizmi? Yo'q, dorilarim esimdan chiqib qopti. Omonman. Yaxshi yetib keling, oyi. Xo'p, bolam. Mayli. O'g'lim. Xavotir olib qo'ng'iroq qilyapti. Yurak dorim esimdan chiqib qopti. Nimaga dur? Havo yetishmayapti. Shu kunlarda yuragim bezovta qilyapti. Menga unaqa qarama. Yoshing katta bo'lgandan keyin boshing kasaldan chiqmas ekan. Shu bugun shunaqa ham charchadimki. Thank you.
Kim bor, ey? Eshikni ochinglar, ey. Odam bormi o'z uyda? Bor. Nega ochmayapti unda? Ocha qolmaysanmi, Islom? Assalomu alaykum. Opa? Yaxshimisiz? Tinchlikmi kech bo'lganda? A ko'rmayapsanmi, mazasi yo'q. Oyim kelguncha ichkariga olib kirib qarab turgin. Oyim yo'lga chiqmadilarmi? Ha, chiqibdilar. Ma. Sekin, sekin, sekin. Islom, o'zing opangga qararsan. Maylimi? Xo'p, pochcha. Men ishim bor, vodiyga ketaman. Oyim aytgan gaplar yodingdami? Yodingdami? Uyga kirsangiz bo'lardi. Bo'pti. Opa, qani cherga kiring. Opa. Yaxshimisiz? Ha? Doktor chaqiraymi? Yo'q. Hozir bu joyga keladi. Asal bola. Opa. Ahvoliz yaxshimi o'zi? Hozir oyim kelyaptilar. Asal bola. Opa. Suv ichasizmi? Ha? Ichasizmi? Hozir suv olib kelaman. Thank you.
shu ahvolga borguncha sen qayerga qarading? Ko'zing qayerda edi? Voy, tinchlikmikin? Shifokorlar nima deyshyapti? Tekshirgan olib kirib ketishdi. O'zi hali ko'rganimda ko'zimga kasal ko'rinadi. Saltanat. Nima? Tilim bor deb har narsani gapiraverasanmi? Ey. Menga qara, sen uyiga bora qol. Ah. Hamma yo'q ochib qolgan. Qizimiz bitta o'zi. Dadasi. Bor dedim. Kerak bo'lsa sen o'zim chaqiraman. Bor. Mayli opa. Yaxshi yetib oling. Yuragim o'ynab ketyapti. Suv ichasizmi? Ochib ber. Yaxshimisiz? Kimnidir chaqiraymi? Yo'q, kerak emas. Hozir o'tib ketadi. Kimni chaqiray, opa? Yo'q, kerak emas. Qo'lim o'shyapti. Keling, qo'lingizni o'qarayman. Ahvolingiz yaxshimi? Tuzingmisiz? Meni qo'rqitmang. Seni ham qo'rqitib yubordim-a? O'tib ketdi shekilli. Bering qo'lingizni o'qalay. Ancha yaxshiman. Opa. Mana. Ustini almashtirib qo'ydim. Almashtirdim-a? Endi nima qilay? Sumkasining ichida suv bor. O'shani ber. Suv? Hozir. Ana, hozir suv ichamiz. Bo'ldi. Opa, ozgina sabr qiling. Xo'p? Ozgina. Hozir oyim keladilar. Ozgina sabr qiling. Ko'rchi yaqin qoptilar. Qo'ng'iroq qildim. Ko'tarmayaptilar. Aksiga olib. Qasd qilganday bo'ldi shu ham. Opajon, ozgina chiding. Xo'p? Sen bolaga qara.
Yangilik bormi? Yo'q, jimjit. Алло. Алло. Шифоханадаман. Жиянам мазаси ю. Тинч. Ки айтаман. Бопти, хоп. Mayli, men bora qolay. Kutishdan foyda yo'q. Men siz kelinlarim nima qilayotgan ekan-a? To'xting, men ham ketaman. Odam yutvoray deyapti-ya bu yer. Kuyoviz ham kutib qolgandir. Aka, ertaga kelaman, xo'p? Yangilik bo'lsa telefon qilarsiz. Opa, yuri. Yaxshi keldingiz. Turib qo'ymadimmi? Ha, haligi mana sizga aytgan suvim. Voy. Shu, ha, mana shu. Buning o'zi ta'sir qiladimi? Ha, ta'sir qiladi. Yo'q. Ham yaxshi ta'sir qiladi. Bo'pti, haydachi. Ha. Ta'sir qilsa yaxshi bo'lardi.
telefon olmaydi ya bu bola. Hey kız. Hey kız. Kechirasan, ismingni so'ramabman. Hadiça. Hadiça. Agar uyinga shoshmayotgan bo'lsang, meni kuzatib qo'y. O'g'limga qo'ng'iroq qilsam ko'tarmayapti. Bu ahvolda uyga yetib bora olmayman. Xo'p, mayli. Qo'lingizdagilarni menga bering. O'zingiz yaxshi bo'lib qoldingizmi? Tushik. Boya ahvolingizni ko'rib qo'rqib ketdim. Shu yerda to'xtab tur, hozir taksi ishlaymiz. Taksi! To'xtasangiz-chi, ya? Yaxshimisiz? Yunusobodga. Yukxonani ochib oling. Hadiça, sen ham chiqa qol. Boss. Islom, bor ishga qara. Ishga qara, tezroq olib kel. Bor. Ah.
uxlab qolganmi bu? Assalomu alaykum. O'g'lim, kelishimni bilarding-ku, oyog'imda hol qolmadi. Dilfuza opam keldilar. Shular bilan ovora bo'lib qolman. Dilfuza keldimi? Mahfuza opa. Nima bo'ldi qizim? Ay, bilmadim oyijon. Tushibsan. Ay. Ay. Qayering og'riyapti. Ay, chidolmayapman oyijon. O'zingni bos. O'zingni bos qizim. Bularga kelin sog'lig'ida kerak. Kasal bo'ldim, onasinikiga tashlab ketishdi. Haydil Fuza qachon keldi? Boya siz bilan telefonimda gaplashganimda keldi. Shu paytgacha nimaga olib o'tiribsan? Esing bormi sen bolani? Bor, kasalxonaga qo'ng'iroq qil. Hadiça. Kızım. Kir bu yoqqa qara. Opanga yordamlashvor. Dur o'rningda. Esli ehtiyot bo'l. Ol, kiyimini ustiga tasha. Hozir, hozir. Hozir. Bo'laqo. Keyin iltimos sendan bolaga qarab turgin. Xo'pmi? Biz tez kelamiz. Ehtiyot bo'l. Sekin, sekin. Keling opa. Sekin, sekin, sekin. Oy. Oyjon. Oy. O'tib ketadi opa. Shu ahvolda bolasini tashlab ketishganini qara. Nima qilamiz? O'zimiz bilan olamizmi? Shu sovuqda ya. Bolani kasal qilaman. Qizim, iltimos. Bolaga qarab tur. Kashalari qayerda buni? Xonada, opamni sumkalarida. Xonasida kashalari bor. Yaxshilab qara, xo'p? Ketdik. Tezroq hayda. Qayerga ham borardim. Bo'ldi, bo'ldi. Yig'lamaymiz. Hozir oysi keladi. Juda noqulay bo'ldi-da. Hammasi yaxshilikka bo'lsin-da. Bolam sabr qil, o'zingni bos. Ozgina sabr qiling opajon. Kep qoldik. Alo. Alo. Biz yaqinlashib qoldik. Chiqib turishsin. Xo'p, hozir boramiz. Sabr qil qizim. Ekan bu bolani. Aqlli bola ekan, ha? Hozir oysi keladi. Yig'lamaymiz, ha? Voy asalim. Chirinim. Aqlli bola. Asalim o'zimmi? Polvon, uxlaymizmi? Uxlaymizmi? Keling, uxlaymiz. Hozir o'zim uxlataman. Asalim.
Ana endi joyimizga yotamiz. Voy, bu buncha chiroyli bo'lmasa yotog'i. Mana shunday. Qani endi uxlaymiz. Asal toy. Shirin toy. Tezroq kelishsa yaxshi bo'lardi. Ish qilib tinchlik bo'lsin-da. Kayfiyat beg'ubor tabassum garovi. Galaxy ichlarimiz uchun mustahkam himoya. Yomg'ir tomchilari chertib oynamni, uyg'otdi tunda qorong'u xonamni, yoritgan oy ham yonimda yo'qliging qilar fosh. Yomg'ir tomchilari chertib oynamni, uyg'otdi tunda qorong'u xonamni, yoritgan oy ham yonimda yo'qliging qilar fosh. Ishqda xolim, tangdir ahvolim. Ko'zlarimga qaragin yor, so'nggi bora qaragin yor. Ishqda xolim, tangdir ahvolim. Ko'zlarimga qaragin yor, so'nggi bora qaragin yor. Xatoni sen qilding ya men, soniyada ming bor o'lgan men, tugamas azoblar, tugamas azoblar. Xatoni sen qilding ya men, soniyada ming bor o'lgan men, tugamas azoblar, tugamas azoblar. Sen barib daryoga qo'rqaman da daryo dardimdan kuyib qoladi tinkam quridi yurakdagi ishqni raqsidan yaralar bu dardimni kim oladi dardimni aytay desam barib daryoga qo'rqaman da daryo dardimdan kuyib qoladi tinkam quridi yurakdagi ishqni raqsidan yaralar bu dardimni kim oladi oynadan aksimni topmay